Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalida Oila olami. Hamkorimiz Oila va xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuyimiz oiladagi milliy qadriyatlar haqida. Muhtaram mehmonlarimiz, mutaxassislarimiz, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, biz to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz. Demak, soat 20:00 ga qadar bugungi mavzu doirasida savollaringiz bo'lsa, taklif va mulohazalaringiz bo'lsa, ekranlaringiz ostida turgan ijtimoiy tarmoqdagi manzillarimizga bemalol yo'llashingiz mumkin. Biz esa suhbatni boshlaymiz, Mavluda opa. Bundan 2-3 ta efir oldin biz aynan bugungi mavzuga bog'liq mavzuda fikr yuritganmiz. Ya'ni milliy qadriyatlarimizga xos keladigan milliy liboslarimiz borasida. Qarang, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ijtimoiy tarmoqdagi manzillarimizga ko'plab murojaatlar keldi. Yana shu mavzuga to'xtalsak, yana shu mavzu haqida suhbatlashsak, oiladagi milliy qadriyatlar borasida yana malakali mutaxassislarimizdan fikrlarini bilsak deb. Demak, bugun zamon talabi aynan mana shu mavzuga bo'lmoqda ekan. Buning boisini nimada deb o'ylaysiz? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Darhaqiqat, milliy qadriyatlarimizni ajralmas bo'lagi bo'lgan bu o'sha milliy liboslarimiz yildan yilga, asrlardan asrlarga o'tib sayqal topib kelyaptiki, bugungi kunda hozir aytib o'tganingizdek, globallashuv davri deymizmi, rivojlanish davri deymizmi, davrni o'sha milliy liboslarimizga muayyan darajada o'zini ta'siri bo'lyapti. Shu jihatdan o'zi libos nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, juda ko'plab ta'riflar bor. Ya'ni libos bu deymiz kishini tashrif qog'ozi deyiladi. Libos bu millat ko'zgusi, libos bu ma'naviyat ko'zgusi. Qarang, har bitta demak mana shu berilayotgan ta'riflarda libosning qanchalik darajada o'sha millatning milliyligini ko'rsatib beradigan bitta alohida bir element sifatida aytilyaptiki, mana shuncha ta'riflar berib ketilyapti va shu jihatdan darhaqiqat bu dolzarb mavzuga aylanayotganligi ham, chunki hozir aytganimizdek, agar siz o'sha qaysi bir millat vakili ekanligingizni bilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, eng birinchi navbatda u o'sha insonni kiyib turgan libosiga qarab baholanadi. Masalan, o'sha o'zbekona o'zimizda shu egnimizda yal-yal yonib turgan atlas adras liboslarini ko'rgan odam yoki boshimizdagi oq par do'ppilar bo'ladigan bo'lsa, yigitlarimizda o'sha turli nusxalarda anjon nusxa deymiz, marg'ulon nusxa deymiz va boshqa o'sha erkaklarni do'ppisi bo'ladigan bo'lsa, belida belbog'ini ko'rganda darhol bularga aytadi, bu o'zbek ayoli, bu o'zbekning yigiti deb aytiladi-da. Shu jihatdan boshqa millatlarda ham o'ziga xos mana shu libos borki, bejizga o'sha liboslarda qadriyat aksi deb aytilmaydi va bevosita Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi mana bir necha yildan buyon mana shu liboslarimizni targ'ibotiga bag'ishlab juda ham ko'plab ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni, ko'rik-tanlovlarni o'tkazib keladiki, maqsad nima? Maqsad mana shu fuqarolarimizni, xotin-qizlarimizni, yoshlarimizni ongida o'sha aytganimiz qadriyatlarimizning uzilmas bo'lagi bo'lgan milliy liboslarimizga bo'lgan hurmat, ularni asrab avaylash va ularni ma'lum darajadagi bugungi kun talablaridan kelib chiqqan holda mazmundan boyitgan holda hayotimizga olib kirish. Ya'ni aytyapmiz, o'sha millatimizni, milliyligimizni ko'zgusi bo'lgan liboslarimizga bo'lgan hurmatni o'sha kichik yoshdagi farzandlarimizdan tortib yoshlarimiz, xotin-qizlarimiz, aholimizni ongiga singdirishdan iborat bo'lgan mana nafosat deb aytyapmiz. Yoki o'tgan yillarda mana Xon Atlas festivallarini, haftaliklarini e'lon qildik. Millionlab ayollarimiz bu mana shu tadbirlarimizda ishtirok etganligi, demak, mana shu ayollarimizni, aholimizni bu ishlarga befarq emasligini ko'rsatyapti. Albatta, chunki biz bunga o'zimiz ham guvoh bo'ldik, bizga murojaatlar kelib tushganligidan. Va yuqorida aytgan bitta fikringiz, yaqinda o'zim guvohi bo'ldim ijtimoiy tarmoqlar orqali. Mana hozir yozgi olimpiada o'yinlari bo'lmoqda Parijda. Bir hamyurtimiz, ko'rgandirsizlar ham, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda so'rovnoma o'tkazyapti-da, bizni bayrog'imizni olib olgan qo'liga va bu qaysi yurtni bayrog'i deb. O'sha Fransiyada ko'plab odamlar O'zbekiston, O'zbekiston deb topyapti va topgan ayollarga adras atlas matolarini sovg'a qilib berishyapti, yigitlarga esa choponlarimizni sovg'a qilib berishyapti. Bilasizmi, nafaqat ularni
yurtimizni nomini tilga olishgani, tan olishgani, aytishgani, balki o'sha milliy liboslarimizni tuhfa sifatida olganliklaridagi hayajonlari, kayfiyatlari bizni hayajonga soladi. Demak, chindan ham o'sha liboslarimiz, unda aks etgan bir milliylik har bitta insonning qalbiga g'urur va iftixor tuyg'usini uyg'otadi. Aytdingiz, qizlarga, umuman yoshlarga bolaligidan, kichkinaligidan o'rgatish kerak deb. Bunda oilaning o'rnini qanday baholaysiz, Lola opa? Endi har bir narsa u milliy libos bo'lsin, milliy urf-odatlar bo'lsin, oiladagi hamma yurish-turish bo'lsin, bu hammasi haqiqatdan ham oiladan, mahalladan boshlanadi. Qizlarimizni o'sha kiyinish madaniyatiga faqat adras atlasga emas, balki o'sha urfona kiyimlarimizga ham uy tartibini qilib yotgan paytda uy ichida boshqa libos kiyishga unga nima deydi o'sha ish qilayotganda xalaqit bermasligi uchun qulay bo'lishi uchun bu jonlarimiz ta'kidlashardi-da hali lozim kiygin ish qilayotganingda qulay bo'ladi deb aytishardi-da mana shu oiladan boshlangan deb aytamiz-da har bir oilada qaysiki bir oilani kattasi bo'lsin shu uydan chiqib kelayotgan qizga razim so'z unda albatta o'zbekona o'sha urf odat deymiz odob deymiz axloq deymiz ufurib turadida chiqib ketayotganda nazar tushiladi qani qanaqa ketyapsan sochlarini yoyib olgan bo'lsa hoy sochingni o'rib olgin bu ham bizani urf odatlarimizda o'sha qirq kokilli qizlar deb aytardik bizani yoshligimizda bo'lardi shu narsani keyin adras atlas biza esinglarda bo'lsa mana mani tengdoshlarim mandan yoshlar bor o'sha albatta bayramga biz o'sha hayit bayramlariga o'sha bayramlarga albatta hatto bizga o'sha oxirlik atlas ko'ylaklardan ko'ylaklar tikib berishardi bilasizmi o'sha narsa hali ham manda qolganda mana o'sha yerda o'tirgan qancha ayol qiz bo'lsa englimizga adras atlas kiydikmi qanaqadir g'urur ko'tariladi o'zimizni tikka tutgandek his qilamiz va uni o'zgacha yarashib turganini yuragimizdan his qilamizda mana har bir ayol qiz o'sha adras yoki biz uni ayiymizda qanaqadir chiroyli hamma har qayoqqa ham kiyavermaymiz nima uchun biz uni ayaganligimiz uchun o'sha tez kirq bo'lib qolmasligi g'ururdirda bu ham mani nazarimdada shu ko'ylaklarni kiyganimizda mana shu yerda hozir hamma ayollarimiz man afsuslanib o'tiribman ishdan uzoqdan keldim kiymaman deb o'tiribman lekin shu narsa borki g'urur boshqacha bo'ladi yarashimlik boshqacha bo'ladida siz tanlamaysiz lekin yana bir narsa bor birorta bir majlislarda bo'ladigan bo'lsa ko'p mana shu yig'inlarda bo'ladigan bo'lsa to'y hashamga borilganda o'sha adras atlasdan libos kiygan odamga baribir boshqacha nazar bilan qaraladi sezganmisiz mana shu narsani hali ohang nima desa yo'q ohang jamasi yo'q yo oddiy bir atlas kiysangiz ham o'zingizni g'ururli his qilib turasiz yana bir narsa bor mana shu g'ururni biz doim tuyib turishimiz kerak deb o'ylaymanda ayniqsa bu borada boshqa millatlarga havas qilsa arziydigan turkman qizlarini ko'ringda ularni kiyimida yoki hind ayollarini sarisini qanaqa qachondan biz ko'ramiz shu filmlarni o'sha sarilari esib kelmaydi biz ham shunaqa qilishimiz kerak deb o'ylaymiz millatimizni yurtga hali ertaga savol berdi adresi berganda albatta u chiroyliligini dovlanib turgan ekanligini mana shu narsani qanaqadir ko'ziga surtib olishi bu tabiiy holat uni o'zi shunaqa millatimizni aks ettiruvchi bir mato bu oddiy bir mato emas u bizni butun borlig'imizni ko'rsatadigan butun o'sha tariximizni ko'rsatib bera oladigan mato hisoblanadi yana bir narsani aytgan bo'lardim bizni milliyligimiz bizni urf odatlarimiz faqat matoda emas bizni urf odatlarimiz bizni milliyligimiz bizni qadriyatlarimiz qilayotgan muammo
muomalamizda, mehmon do'stligimizda bu narsani hech qaysi yurtdan topolmaysiz-da. O'zbekning xonadoniga mehmon kelib, eshigini taqillatib tursa, chaqirilmagan mehmon bo'lsa, chaqirilmagan mehmon bu atoyi xudo deylar-kan-da. Biz xursand bo'lib ketamiz. Oldiga bolalarimizga bermaganimizni mehmonga qo'yamiz va mehmon uchun alohida bitta xonani asrab turamiz. Bu nimadan dalolat beradi? Bu bizning yuragimizni kengligidan, oqligidan, ko'nglimiz kelayotgan har bir inson uchun uyimiz ochiqligidan dalolat beradi. Shuning uchun ham doim o'ylab qarasa, mana shu yurtda, mana shunaqangi bir millatni bir vakili bo'lganligimdan albatta g'ururlanib ketaman. Bunaqa har joyda ham topolmaysiz, deb. Albatta. Albatta, gapingizda jon bor, o'sha liboslar bilan bog'liq biz reklamadan so'ng bajonidil suhbatimizni davom ettiramiz. Hozir qisqacha reklama vaqti. Uzoqlashmang. Reklama vaqti tugadi va biz jonli efirga qaytdik, muhtaram teletomoshabinlar. Hamkorimiz Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuyimiz oiladagi milliy qadriyatlar haqida va biz liboslarimiz haqida suhbatlashayotgan edik. Zarifa opa, yuqorida oilani o'rni naqadar muhimligini aytib o'tdilar Lola opa va shu bilan bir qatorda targ'ibot va tashviqot ishlarini ham o'rni juda muhim. Chunki bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar rivojlanib ketgan. Yoshlar ko'proq o'sha yerdan ko'rgan bir xatti-harakat, holat, ko'rinishlariga taqlid qilishadi. Bu borada Xotin-qizlar qo'mitasini amalga oshirayotgan bir xayrli ishlarga ham qisqacha to'xtalsak yana davom sifatida. Albatta, assalomu alaykum avvalo. Shahloxon to'g'ri aytdingiz. Haqiqatda mana Moldashirayni ta'kidladilar. Bizni ham shu oila va xotin-qizlar qo'mitasining shu eng asosiy bugungi kundagi doza bir yo'nalishlardan biri har bir oilaga milliy qadriyatlarni singdirish. O'sha farzandlarimizni milliy qadriyatlar asosida tarbiyalash. O'zi bilasizlar, qadriyatlar oilada shakllanadi. O'sha Lola opa mana haqiqatda juda to'g'ri aytdilar hozir. Biz milliy qadriyatlarda nafaqat libos, balki o'sha farzandning odob-axloqi, uni bir yurish-turish odobi yoki bo'lmasa ta'lim tarbiyasi, o'sha kiyinish madaniyati hammasini uzviy o'zaro bog'lab olib borishimiz kerak. Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan yuqorida ta'kidlangandek, men alohida ta'kidlamoqchiman yana bir bor, haqiqatda biz har yili an'anaga aylandi, xonatlas festivallarni o'tkazyapmiz-da. Men bir nimani aytmoqchiman, haqiqatda bir 10 millionga yaqin xotin-qizlar o'sha aynan o'sha bir aprel oyida o'tadi, bir 2 kunni belgilasak yoki haftalik qilib belgilaymiz. Bu haftalik o'tkazdik. Ana shu haftalikda bir narsaga e'tibor berdik. Harbiy tashkilotlar bor. Mana Bojxona qo'mitasi yoki bo'lmasa Ichki ishlar vazirligi, hamma joyda xotin-qizlar faollari bor-ku bizning vakillarimiz. Ular ham ruxsat olib, o'sha kuni formada emas, shu adres atlasda kelishdi, nima qilishdi-da. Shunaqangi chiroyli roliklar qilishgan. Ishonsiz, haqiqatda faxr bilan, g'urur bilan shu narsaga munosabat bildiryapti-da bugungi kunda aholimiz. Juda ham ko'p, o'sha qancha tashkilot bo'lsa, mana shu yurtimizda, viloyatlarda, hamma hududlarda, hamma joyda, har bir mahallaga kirib bordi-da bu xonatlas festivallar. Bu juda keng targ'ib qilinyapti bu narsa, mana shundan samara bo'lyapti. Mana o'zimiz ham e'tibor beryapmiz. Osha biz hattoki challenge'lar qildik. Biz ham hali aytayapsiz-ku, Fransiyadagiga o'xshab, mana nimaga boqqa bordik-da, parkka bordik, butun jamoamiz adres atlaslar kiyib, savollar berib, ya'ni qizlarimizga osha umuman haligi milliy libosda bo'lmagan, o'zi milliy qadriyatlarimizga mos bo'lmagan liboslarda yurgan qizlarimizga biz ham o'sha bir chiroyli milliy adras matolarini yoki bir adras sharflarini taqdim qilgandik. To'g'risiga hali qizlar ham o'sha bir ko'zlari chaqnab ketdi-da. Men ishonaman, shu qizlar ham uyga borib o'ylab bunday olib qarasangiz qimmat mato emas-da, masalan adreslarimiz ham. Hozir xohlasangiz stampli ham bor, ipagi ham bor, atlasi ham bor, har xil turdagisi bor-da, shoyisi ham bor. Xohlagandan olib tiktirishi mumkin. Biz mana shu narsalar targ'ib qildik. Buning natijasida mana shu o'tgan davrda bunday e'tibor bersak, juda ko'p ayollarimiz, hattoki bizning xotin-qizlar faollarimiz ham hammalari o'zlari o'sha adres kostyumchiklar tiktirib olishgan, o'sha skromniy qilib, nima deydi, bir bamani qilib, haligi ishga kiyishga rasmiy
aytganlaridek rasmiy qilib kiytirsa ham bo'ladi yoki to'yga boshqa qilib kiytirsa bo'ladi yoki bir yurish ko'chaga oddiy chiqqanda qanaqa kiyinsa har xil usulda yarashadi. Usulda yarashadi bizi o'zbek qizlarimizga, ayollarimizga, umuman xotin-qizlarimizga adraslar. Mana shuni targ'ib qilish bo'yicha biz juda ham ko'p bu narsaga e'tibor qaratyapmiz. Bundan tashqari mana o'sha milliy qadriyatlarimiz, bizning g'ururimiz degan mavzularda yoki o'sha libos insonning ko'zgusi degan mavzularda, mana shu mavzularda biz har bir tumanlarga chiqqanimizda o'sha suhbatlarda, davra suhbatlarida albatta shu masalani ko'taramiz. Milliy liboslarga e'tibor, milliy qadriyatlarga e'tiborga juda katta e'tibor qaratyapmiz. Chunki bunday olib qarasangiz, bizda o'zbek xalqi o'sha milliy qadriyatlar asosida unib o'sgan shu ota-bobolarimiz, bizning onalarimiz bizga shuni o'rgatishgan. Bugungi kundagi har bir ota-ona ham o'z ota-ona mas'uliyatini sezib, o'zi farzandiga shu milliy qadriyatlar asosida tarbiya berish masallariga e'tibor qaratish kerakligini har bir oilaga biz kirib targ'ibot qilib shuni tushuntirib boryapmiz. Men o'ylayman, hozirgi kunda haqiqatda yoshlarimiz ham shunga qiziqib, o'sha aytganingizdek o'zgarishganini sezib qolyapmiz. Chunki mana to'y qashamlarga borsak ham yoki bir ko'cha kuylarda ham milliy liboslarda ko'ryapmiz. O'zi nima deydi, hammani bir qalbidan qanaqadir o'rin olyapti-da, o'sha bir xilgilar nima deydi, milliy aliga ommaviy boshqa bir chet davlatlarda liboslariga ko'proq qiziqib ketgan joylarda biz ko'proq targ'ibot o'tkazyapmiz-da. O'sha aytganlaridek nafosat tanlovlarida ham juda ko'p mana shu mahallalar har birida tashkil qildik. Nafosat tanlovida aynan shu narsa e'tibor qaratildi. Hatto o'sha masalan san'atkor qanaqa kiyinadi yoki bo'lmasa oqila ayol qanaqa kiyinadi yoki qizlarimiz qanaqa libosda bo'lish kerak yoki o'sha bo'lmasa mana bir nima deydi rasmiy qanaqangi tarzda kiyinish mumkin. Mana shu hamma shartlar qo'yilganda, mana shu shartlarda liboslarni chiqishini ko'rsatib berildi-da mana shu tanlovlarda. Juda ko'p bir dizayner modelyerlar ishtirok etdi va aynan shu topshiriq bo'lgan bugungi kunda yaxshi dizayner modelyerlar tomonidan shu bugungi millatimiz g'ururi bo'lgan mana shu milliy liboslarimizni yangi bir o'zimizga xos holda yaratib, mana shularni ko'proq bir nima deydi xalqimizga taqdim etish va o'sha do'konlarda, rastalarda sotilishni yo'lga qo'yishga juda katta e'tibor berilgan. Haqiqatda men yaqinda shu Chorsu bozorida ham ko'rdim. Mana chet davlatdan mehmonlar kelgan, qarayapman, faqat shu choponlar, mana shunaqangi o'zbek milliy adras atlaslari matolarini olayotishibdi-da. Bunday o'ylab qarasangiz, o'sha chet eldan kelib ham ko'zlari quvnab, mana shu matolarimizni olishyapti-da. Biz nimaga endi buni targ'ib qilmasligimiz kerak? Nimaga endi biz buni kiymasligimiz kerak? Haqiqat bizi faxrimiz. Masalan, men o'zim shaxsan ham o'zim namuna sifatida juda ko'p kiyaman adras atlasni. Shundan ko'rib ko'pchilik havas qilishadi. Mana Lola opa aytganlaridek, biz ham tiktirib olsak bo'lar ekan. Hozir aytganingizdek, ayrim studiyaga kelgan ayollarimiz ham yarashadi. Ayrimlari afsus deyishyapti, biz ham adras kiygimiz kelyapti, kiymayapmiz, essiz deyishyapti, hozir Lola opamga o'xshab. Haqiqatda baribir ham hammani ko'zini quvnatadi. Albatta, mana shu ko'p tadbirlarda mana ommaviy ommaviy axborot vositalariga ham deb nazar solsak, ana har xil bir nima deydi konferensiyalar, boshqalar bo'ladi, anjumanlar, yig'ilishlarda ham deb qarasak, albatta shu chet davlatdan kelgan mehmonlarga e'tibor berasizmi? Albatta o'zbek milliy adras kiyimini endi shu gapni aytmoqchi edim. Har safar uyga borganimda, o'sha Buxoroga borganimda Arkni yoki boshqa bir joylarni mundoq aylansak, qarasak, chet ellik sayohatchilar yurganda albatta hammasini egnida adras atlas ko'raman. Boshlarida do'ppi kiyishadi, taqishadi. O'sha poyezdlarda ham chet ellik mehmonlar kelganda albatta egnilarda bizning milliy liboslarimiz bo'ladi. Kim bilasizmi, shularni o'sha kiyimini kiysa-chi, shularni shunaqa yaxshi ko'rib ketaman mana. Voy, mana bizani kiyimimizni. Bizga bo'lgan xarzada bu ham bizni. Yo'q, mana aytdingiz-ku, bizning milliy g'ururimiz, iftixorimiz va bitta fikringizdan kelib chiqib bir savol aylanyapti-da, Muhayyopa, menda Lola opa fikrlaridan kelib chiqib. O'ylab qarasam, hech o'ylamagan ekanman. Chindan ham shunaqa. Biz adras atlas matolaridan milliy libos, milliy matolarimizdan tikilgan kiyimlarimizni asrar ekanmiz. O'sha kiyimlarimiz turadigan javonda ham bu atlas atrasdan tikilgan kiyimlarimiz alohida mehr bilan turadi. Uni ustiga o'zini qoplarini kiygizib, asrab bir boshqa chektroga alohida qilib qo'yamiz. Yoki bo'lmasam yana bir fikrlari
Aynan o'sha matolardan ki tikilgan liboslarni kiysak nega chindan ham qandaydir bir g'urur iftixorni tuyamiz? Nega ichimizda o'zgacha bir hissiyot uyg'onadi? Avvalambor assalomu alaykum. Haqiqatan ham bizning milliy liboslarimiz ahamiyat bersanglar hammaga yarashadi. Va hech kimda, hech qaysi millatda bunday rang-barang ko'p funksional matolarni uchratmaganman. Haqiqatan ham uy libosini ham tiksa bo'ladi. Mehmonga ham, to'yga ham, hattoki o'zim shu adreslarni yaxshi ko'rganim uchun har xil ranglaridan o'zimga olib qo'yganman. Ko'k ham bor, sarg'i ham bor, yashil ham bor. Negaki, haqiqatan ham bir xil paytda mana ko'chada yurganingizda oldin mana tarixga boqsak, mana siz aytganingizdek 40 kokil, qizlar bo'lsa 40 kokil. Turmushga chiqqandan keyin bitta o'r bor. O'sha kiyimi o'zidan, to'pisini kiyganidan, rangidan, ro'molini o'raganidan, o'sha kiygan o'sha kamzulidan, ko'ynagining uzunasidan, uzunligidan so'zsiz kim oldingizdan o'tayotganini bilardingiz. Manimcha hozir shu narsani yana qaytarishimiz kerak. Men o'ylardimki, nima uchun g'urur his qilamiz? Chunki baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, har bir inson o'zini kelib chiqishidan g'ururlanadi. Negaki u o'sha ona qornidan, eshitgan allasidan beshikda, beshikda yotganda ham o'sha duxoba ko'rpachalarda yotadi. Ustiga o'sha matolaridan chiroyli yopingichlar qilishadi, to'pisini kiygizadi. Qon-qonimizga singib ketganda u narsa. Baribir biz o'sayotganimizda uni ko'ramiz. O'sha atlas ko'ynichalar, to'pilar, 40 kokillar, bayramlarda o'sha o'sma qo'yishlari, chiroyli laparlarni aytishlari, bular hammasi bizani o'sha vujudimizga singib ketgan bo'ladi. Shuning uchun biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, mana shu liboslarni kiyganimizda va kimdirlarning ustida o'zimizni libosimizni ko'rganimizda shak shubhasiz g'ururlanamiz. Bu tabiiy holat. Yana bitta narsani taklif tariqasida bermoqchi edim. Mana biz forma deb juda ko'p maktablar, oliy ta'lim muassasalari haqida gapiramiz. Shunday bir taklif bo'lardiki, faqat haftalar emas, chunki bizda ham bo'ldi bu narsa. Biz hattoki o'sha challenge'lar yasadik, oliy ta'limda faoliyat yuritaman qizlar bilan, hattoki o'sha universitet hududida chiroyli o'sha adreslarni kiyib, o'zim ham qo'shilib, zamonaviy qilib o'sha deylik o'sha bel bog'lab bor, buyog'imga taqib, xullas juda chiroyli videolar, challenge'lar yasayotganimizda butun universitet biz atrofimizda to'plandi. Chunki haqiqatan ham bizning milliy liboslarimiz o'ziga e'tibor qaratadi. Men xohlardimki, bizni maktablarimizda, bog'chalarimizda mayli atlas ko'ynik kiymasak ham, bir chiroyli nimchasimi, to'pisimi yoki o'sha atributini, belgisini albatta qo'shsak. Negaki, mana biz sochimizni ikkita o'rishga maktabda beriladi, shu ikkita o'rgin deb. Men hattoki maktabda faoliyat yuritganimda ma'naviyatchimiz qizlarni to'xtatib, sochini yoygan yoki o'sha xunuk qilib yig'vagan chaqirib tez ikkita o'rval derdi. Oldin o'tib qolsam, "Ke qizim" derdim. Bilmayman, hozir yig'lavaradi qiz. "Ke qizim, men o'zim chiroyli qilib urib qo'yaman" deb yoniga ikkita, menimcha buni yoqadi. Iroqi dupi, buni urufga kirgizish kerak. Negaki biz aytamiz, to'g'ri, kiyim o'zida hech narsa o'zgarmaydi. Bitta kiyimda emas, tarbiyasi, lekin baribir biz boy aytganimizdek, mana men o'zim ham his qildim, uyimdan shu libosda chiqdim. Mahallada ham juda boshqacha nigohlarni o'zimda tuydim. Hattoki mana shunday chiroyli bejirim taqinchoqlarni qizimni dugonasi yasirkan o'zi, shuning uchun juda xohladim. Har bir o'zbek ayolida chiroyli milliy liboslar bo'lsin. Bu birinchidan g'urur. Ikkinchidan bu o'zbekligingizni tan olganingiz va g'ururlanganingizdan dalolat. Negaki, qayerga bormasangiz, sizni o'sha ko'rinishingiz sizni kimligingiz aytib turadi. Albatta. Albatta va tashrif qog'oz. Insonni tashrif qog'ozi deb bekorga aytilmaganda hozir siz savol bermasangizdan mana shu so'zni ta'rifiga o'tayapman. Chunki mana inson qanday libosni kiyayotgan bo'lsa, o'zini o'shining ruhiyatiga kiradi. Masalan, o'quvchi o'zini o'quvchi formasini kiyayotganda, u o'zini o'quvchiligini his qiladi. Uni o'sha ruhiyatida o'quvchilik ruhiyati shakllanadi. U maktabga borib bilim olishlik
mana shu o'zining asosiy vazifasi ekanligi qandaydir o'sha libos kiyayotgan jarayonda o'zini o'sha ruhiyatiga o'tadi, ongiga singadi mana shu. Agar o'quvchi qizimiz o'sha maktab formasida emas, sport kiyimida bo'ladigan bo'lsa, u o'sha sport bilan shug'ullanishga o'zini ruhan tayyorlaydi. Endi agar yoshroq qizlarimizga kelinlik liboslarini erta kundan kiygizib qo'yadigan bo'lsangiz, u o'zini haligi o'quvchilik davridan go'yoki kelinlik davriga o'tib qolayotgandek o'zini shu kelinlikka tayyorlay boshlaydi va libos albatta insonni ruhiyatiga singadigan hamda ruhiyatiga ta'sir qiladigan juda ham muhim vosita ekanligini yana bir narsa ta'kidlashimiz kerak. Mana siz kelib aytgan zohatingiz albatta mana shu liboslar insonni kasbiga ham ta'sir etadi. Albatta. Kasbidan ham. Masalan, ko'chada ko'rsa, albatta o'qituvchini siz o'qituvchimisiz deydi. Vrach ko'rsiz, shifokor bo'lsangiz kerak-ya deydi. Va bu savolni ko'p eshitamiz-da. O'sha soch o'rimi deysizmi, soch turmagi deysizmi, egnidagi libosmi, kasbidan ham dalolat beradi. Mana shuning uchun har bir inson o'sha o'zini kelib chiqishidan qarab turib kiyinar ekan-da. Bu narsa bor narsa, oldindan bor narsa. O'qituvchi boshqa tariximiz ko'rinadi. Masalan, o'zbek ayoli, o'zbek momolari, o'zbek buvijonlari deganda qanday ayollar ko'zimiz o'ngiga keladi? Oq ro'mol o'ragan, oq do'q ro'mol o'ragan. Opa mana o'tiribdi. O'sha oppoq ro'mollarini shunday tashlagan, o'sha peshona bog'lari bo'lgan katta yoshli ayollardi. Bu har birta yoshda o'ziga xos o'sha kiyinish uslubi bo'lgan. Masalan, yosh qizlarda unaqa peshona bog'lar taqilmagan. O'sha yoshi katta bo'lganda o'sha peshona bog'lar bilan oppoq ro'mollarini shunday yelkalariga tashlagan holdagi qaniqa nurli farishtali buvlarimiz bo'lgan. Bugungi mavzuyimiz umuman milliy qadriyatlar haqida edi. Qarang, hali milliy liboslardan biz chiqib keta olmayapmiz. Chunki bir-biri bilan uzviy bog'liq, boshqa yo'nalishlarga o'taylik deyapmiz. Allaqachon ikkinchi ko'rsatuvda ham davom etyaptiki, aytmoqchiman, bu shunchalik dolzarb va kerakli mavzulardan biri ekan. Lekin hozir bizda reklama vaqti, reklamadan so'ng bajonidir yana davom ettiramiz. Uzoqlashmang. Reklama vaqti tugadi va biz jonli efirga qaytdik, muhtaram teletomoshabinlar. Hamkorimiz Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuyimiz milliy qadriyatlarimiz, milliy liboslarimiz haqida bo'lmoqda va aynan reklama vaqtida ham ayollarimiz milliy liboslarimizga bo'lgan mehrlarini qayta-qayta aytishdi. Umuman liboslarimiz bilan bog'liq fikrlardan to'xtashgani yo'q. Mana studiyamizga alohida kelgan Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi bir guruh mehmon ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz ham hali suhbat davomida o'zlarining fikrlarini aytishadi. Xullas, bugungi mavzu haqida qancha gapirsak, qancha ta'rif qilsak, demak, shunchalar kam ekan. Barnopa, mana hozir ko'p gaplar bo'ldi. O'sha bizni oilalarimizga xos bo'lgan milliy qadriyatlarimiz, kelinlarimizga xos bo'lgan bir ibo, hayo va barcha yaxshi jihatlar shundoqqina ko'rinib bilinib turadi. Iffatli kelin o'quv markazi rahbarisiz va aynan siz o'zingizni markazingizda bugungi mavzu doirasida qanday bir amaliy ishlarni o'sha amalga oshirasiz? Rahmat. Assalomu alaykum avvalambor. Har bir inson borki, milliy qadriyatlarga tayanib, milliy qadriyatlarni oldiga bir missiya qilib yashaydi. Masalan, milliy qadriyatlarni ijtimoiy milliy qadriyatlar bor, ma'naviy milliy qadriyatlarimiz bor. Mana shu narsalarni biz yoshlarimizga singdirishimiz kerak. Masalan, ijtimoiy milliy qadriyatlarimizda deganda, masalan, mustaqilligimizni qadriga yetishimiz kerak, tinchligimizni, xotirjamligimizni qadriga yetishimiz kerak deymiz. Oilalardagi milliy qadriyatlarimizda ham xuddi shunday, yoshlarimizni o'z o'rinlarini, qolaversa bizning maqsadimiz yoshlarni, kelinlarni oilaga tayyorlash ekan. Hamma sohada, har bir sohada, masalan, uy yumushlari deysizmi, yurish-turishi, muomala madaniyati, kiyinishi, aynan bugun mana opalarimiz aytib o'tganlaridek, joyiga qarab libos tanlashlari. Misol uchun o'qishga ketayotgan bo'lsa, misol uchun, ya'ni o'zlarining bir protokolni, ofisni kiyimlarini kiyishlari, ya'ni hozirgi, misol uchun biz hozir globallashganmiz, hozir bu narsani tan olishimiz kerak. Albatta, biz Yevropaga taqlid qilgan holda yoshlarimiz hozir buni tan olamiz, lekin milliylikka uyg'unlashgan holda kiyining jon qizlarimiz deb aytamiz.
Chunki baribir mana atlas adraslarini kiygan odam har bir insonni qalbida, ma'naviyatida milliy g'urur, milliy iftixor, milliy g'urur degan bilan o'zidan o'zi bizda haqiqiy milliy odobni insonda o'zi ich-ichidan psixologik shakllantiradi. Shu narsani yoshlarimizga aytishimiz kerakki va mana shu oila qurganlarida oy qizim, o'zim o'rgilay sizdan, juda ham go'zalsiz, juda ham chiroyli bo'yanasiz, juda ham chiroyli to'rt pishirasiz, juda ham chiroyli lamon pishirasiz. Shunga yarasha sizda muomala madaniyatingiz milliy bo'lish kerak, muomala madaniyatingiz odob yuzasidan bo'lish kerak. Misol uchun ayrim kelinlarimiz borki, oilada o'zlarini juda ham bir bilag'on tutib ketmasliklari kerak. Har qanday narsani, masalan, juda ham oqilli kelin, men aytamanki, aqlli kelin bo'lmang, oqilli kelin bo'ling deyman. Aqlli kelin bilan oqilli kelinni nima farqi bor ustoz deyshadi. Aqlli odam har doim haqiqatni aytadi, lekin oqilli inson har doim ham aqlli gapni gapiravermaydi. Misol uchun qaynonangiz ketyaptilarki, kiyinib olib, "Oy qizim, qari shu libosim yarashganmi?" desalar, "Oyjon, qayerga ketyapsiz hozir?" Misol uchun sinfdoshlar bilan yoki restoranga uchrashuvga yoki mavlidlarga ketyapman deganda, "Oyjon, hamma libosi sizga yarashadi. Menimcha milliy o'tirishga mamlaqa kiyinganingiz ma'qul bo'lsa kerak" degan juda ham bir chiroyli milliy mana mashu qadriyatlarga munosib bo'lgan holda muomala madaniyatini o'rgatishimiz kerak. "Men gap bilaman deb, men ish bilaman deb shartta-shartta gapiradigan bo'lsa, bunaqa qizlarimiz tez kunda oilalarida ko'ngil qolishlariga olib keladilar. Endi bitta narsaki, bizni o'zbek oilalarimizda shunaqa bir hech qaysi kitobda yozilmagan shunaqa bir qadriyatlar borki, qadriyatdan uzoqlashgan odam o'zini ham qadrini qadrsiz qiladi, jamiyatdan ham uzoqlashib ketadi. Milliy qadriyat degan odda milliy insonlarning orasida oila a'zolari bilan birgalikda o'zining namunali xulqini prezentatsiya, ya'ni namoyish eta oladigan kelinchaklarni biz tarbiya qilishimiz kerak. Masalan, oilada har bir insonning oila ustanovkalarini singdirishimiz kerak. Otaning o'rni, oyining o'rni, turmush o'rtog'i va turmush o'rtog'ining aka va ukalaridan, qolaversa qaynotadan haqiqiy bir subordinatsiya deydi, to'g'rimi? Mana shu narsani ushlagan holda hurmatlarini, xizmatlarini qilishimiz kerak, qilishlarini singdirishimiz kerak. Chunki hozirgi kunda juda ham bir har xil voqealar bo'yapti oilalarda. "Hech narsa qilmadim de, uyim notinch bo'lib qoldi" degan sinchalak gavdalari bilan bir tinch, katta bir ahil oilani tinchini buzib qo'yayotgan kelinchaklarimiz ham yo'q emas. Yo'q emas. Juda ham bir noahil oilaga kelin bo'lib tushib, mana shu oilani o'zining milliy qadriyatlari bilan, odoblari bilan o'zini odobiga ergashtirayotgan kelinchaklarimiz ham kam emas. Mana shunda biz ustozlarimiz hammamiz qo'l-qo'lga berib, yoshlarni tarbiyasida o'zimiz qilsamiz ko'rsak, yana qaytib aytamanki, mana shu milliy qadriyat, oilalardagi milliy qadriyat. Mana qarang, bizning oilamizdan chet eldan kelgan mehmonlar shunaqa ham havas qilishadiki, oilada otamiz birinchi dasturxonga qo'l uzatmagunlarigacha. Mana juda bo'lmaganda bir yosh katta opam yo akam dasturxonga qo'l uzatmaguncha menga yo'l bo'lmagan. Hammamiz oilamizda shunaqa tarbiya berishgan. Lekin hozirgi kunda tan olishimiz kerak, yoshlarimiz ozgina mashu ijtimoiy tarmoqlar bilan ovora bo'lishyaptimi yoki hamma o'qishdan kech keladimi, ishdan kech keladimi, oilaviy bir qanaqadir dasturxon atrofida yig'ilish, menimcha oilaviy kommunikatsiya kamayib ketganligi uchun yoshlarimizni ozgina, mana opamiz aytganlaridek, ozgina milliylikdan uzoqlashib borishyapti. Bu biz o'zi aslida milliy qadriyatni avloddan avlodga o'tkazib beruvchi biz ayollarmiz. Biz onalarimiz bekorga ham ayollarni, onalarni, qizlarni millat tarbiyachisi deb etilmagan. Shuning uchun men aytamanki, bizning ifatli kelin o'qimarkamiz jamoamizda har qanday yo'nalishda milliy qadriyatni aytamiz. Ukol qilayotgan bo'lsa ham mana shu milliy qadriyatlarga, misol uchun siz uni ukol qilayotgan odamingizni tanasidagi biron kamchiliklari bo'lsa, ummaga chiqib aytmasligingiz kerak edi. Misol uchun, pazandalik kurslari bilan shug'ullanayotgan qizlarimizga albatta bu gigiyenaga rioya qilgan holda qo'lingizni yuvib, qozonni tepasiga albatta qo'l yuvgan holda, poklangan holda boshingizga ro'mol o'rab keling, chunki ovqatga sochingizdan soch tushmasin deb tarbiya qilamiz. Aynan mani o'zim yo'nalishim, ya'ni oila psixologiyasi yo'nalishi bo'yicha va qolaversa qizlarimizni kelinlikka tayyorlash yo'nalishlari bo'yicha juda ham bir 10 ta 12 ta dars tashkil qilganman. Qizlarimizni mana shu milliy qadriyatlar bo'yicha odob, axloq, qolaversa kelinlik muomala madaniyati, kiyinish madaniyati, yana qaytaraman, qaynotadan erkak qaynbo'yinlaridan subordinatsiya qilgan holda xizmatlariga labbay deb shaylanib turishlarini va qolaversa oilada jon kelinim, farosatli kelinim,
ozoda kelinim, pazanda kelinim degan shunaqa yoqimtoy nominatsiyaga ega bo'lib, mana shu xonadonni oila a'zosiga ega qatoriga qo'shilib ketishlarida xizmat qilib kelmoqdamiz. Qizlarimizga nafaqat oila a'zosidagi masalan milliy qadriyatlari, hattoki choy quyish, choy uzatish madaniyatlarini ham, mehmon kutishdagi did, farosat, misol uchun hammasi bizning milliy qadriyatlarimizni belgilaydi. Albatta. Masalan, qaynotani oshlog'aynlar keladigan bo'lsa, qanaqa servirovka qilish kerak? Qayin onamizni dugonalar kelganda qanaqa servirovka qilish kerak? Buni har bir uy bekasi, har bir kelin bilishlari kerak. Erkak dasturxon, ya'ni erkak ayol aralash o'tirgan, ya'ni klassik servirovka qilasizlar. Misol uchun bir kun qaynona kelinchaklarini olib keldilar, juda ham bir go'zal kelinchak. Eng achinarlisi hali bir oy bo'lmagan kelinchakni olib keldilar. Juda go'zal qiz, juda ham chiroyli qaynona, oliy ma'lumotli, ozgina sal asabiy bo'lib turibdilar. Barnoxon, sizmisiz? Keling, opajon, keling, marhamat. Bizdan nima xizmat? Mana shu qizimizni kelin qildik, onalarini havas qildik, o'zlarini ham havas qildik. Xudodan baraka topsin, oliy ma'lumotli qibtilar-yu, milliy qadriyatlarni ozgina o'rgatmabdilar. Shuni ozgina o'rgatib bering deb shu qizni ozgina yuzlarini qizartirib, mana oldimni arzimagan shu ko'rpicha solishi bilmaganlari uchun, choy uzatishi bilmaganlari uchun shu qizchani ozgina qizartirib mana oldimga olib keldilar. Men juda ham yaxshi, eng asosiysi Xudoyingizga ming rahmat, oliy ma'lumotli qilib beribdilar. Qolganini esa biz oila ikir-chikirlarini, siz bilan biz onamiz-ku, biz yo'lga solamiz deb juda ham bir chiroyli siyosat bilan hali qizchani olib qoldim. Bor yo'g'i mana shu arzimagan ko'rpicha solishi bilmasdan, arzimagan shu choyni berib, choyni labiga qo'llarini qilib uzatganliklari uchun ular bir juda ham nozik tab, har birimizda nozik tabmiz, to'g'rimi? Va nozik tab ayol bo'lganliklari uchun bu narsa ularga yoqmadi. Ularga yoqadigan qilib chiroyli qilib tarbiya qilib chiqardik kelinchakimizni. Albatta, chunki biz nafaqat oilada, balki mana shunday bir targ'ibot, tashviqot ishlarida o'zimizni jamiyatdagi harakatimiz bilan ham milliy qadriyatlarimizni avloddan avlodga o'tkazib boramiz. Aytgan har bitta o'sha kichkina-kichkina bir belgilar ham bizni qon-qonimizga singib ketgan milliy qadriyatlarimizni namunasi hisoblanadi. Karima opa, efir boshlanishidan oldin Zarifa opa bilan bir suhbatingizni eshitib qoldim-da, kichkina qismini. Adashmasam o'sha kelinlaringizga liboslar borasida juda bir yaxshi ma'noda yo'l-yo'riq ko'rsatar ekansiz. Kelin qilib olayotganda ham alohida ahamiyat qaratgan ekansiz. Demak, bekorga emas, avvalo ibratli oila ko'rik tanlovini g'olibi bo'lganliklari. O'tgan yilmi? Ibratli oila ko'krini 24-yilda. Ha, shu yili birinchi marotaba tavsiya etilgan. Hurmatli yurtboshimiz tomonidan tavsiya etilgan ibratli oila ko'krak nishoni sohibasi Murodovlar oilasini bekalari mana bizni ayol e'zozlangani uchun ayol kishini ko'kragiga taqilgan va bularning eshiklariga oilani ichidan bularga taqildi. Albatta, shahar bitta tumandan mana respublika bo'yicha 208 ta tumandan bittadan oilaga berildi ibratli oila ko'krak nishoni va ularga ko'krak nishon taqilgandan so'ng eshiklariga shu bu yerda xonadonlarini tepasiga bu yerda ibratli oila yashaydi deb qomat qiladi. Qomat qiladi. Shunaqa yozib qo'yilgan. Ha, shunaqangi eshik bon ochilgan. Bu oila uchun katta baho, katta e'tirof. Bu albatta bizning oilasini chiroyli saqlasa ham, orden bersa, chiroyli oila tarbiyat qilsa ham e'tirof qilinsa, o'z bu qanaqa yurt desan de. Yo'q, boshimiz shu adolona siyosatlari deb o'ylaymiz. Buni albatta juda ham bir oilaga qaratilayotgan e'tiborni bitta bir nimasi, nashidasi. Belgisi. Marhamat. Assalomu alaykum hammangizga. Sinilarim, opalarim, kelin poshalar o'tirishibdi, masalan, yosh qizlarimiz. Men shu Sebzor mahallasida katta bo'lganman o'zim. Shu Sebzor mahallasiga kelin bo'lib tushganman. Mana hozir turmush o'rtog'im bilan 41 yil bo'ldi yashayotganimizga. Oilamiz mustahkam. Er-xotin bir-birimizni tushungan holda, bir-birimizni hurmat qilgan holda, mana shu paytgacha Allohga shukr, 4 nafar o'g'il farzandimiz bor. O'g'illarimizni yaxshi tarbiya qilgan bizni, uni shu o'zimizning milliy qadriyatlarimizni o'rgatib, dunyoviy ilmlarni berib, yana bularni jamiyatimizga xizmat qiladigan, sadoqat bilan xizmat qiladigan farzandlar qilib yetkazgan bizni.
Hozirgi paytda menda 3ta kelinim bor. Kelinlarim bilan men xuddi nima deydi, ona boladek bizda. Qizim siz aytganingizdek yo'q deb xafa bo'lmaysiz yo'q, demak. Yo'q, qizim yo'q deb xafa bo'lmayman. Hozir 10 ta nevaram bor, 6 ta qiz nevaram bor. 4 ta o'g'il nevaram bor. Mana hozir siz aytdingiz, men o'zim bundan 41 yil oldingi уже eslayapman-da. Bizani sarpolarimizga o'sha paytda onalarimiz, qaynonalarimiz 20 sidra sarpa bo'lardi. O'shatda atlas material bo'lardi. Jugut atlas, xonatlar, shaxmat atlas bo'lardi. Men o'zim jugut atlas shunaqa xohlaganman. Xuddi kaketkali o'zbekcha qilib, u paytda kaketka bo'lardi. Yangimiz bunda bo'lardi i uzunroq tizzadan pastda shu atlaslarni kiygan biz. Gribdishim bo'lardi atlasiy. Ulardan ham sarpaga taxlagan biz. Qaynanam rahmatli hoji onalar o'tib ketdilar. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Rosa kelinligi yaxshi bo'lganlar. Biz o'zimizni 5 ta o'sin bo'lgan biz. Hammamizdan sarpoyimiz bir xilda bo'lgan. Bir-birimizdan ko'ynimiz qolmagan. O'sha olganlarida 5 ta 5 ta qilib olar ekanlar. Mana bu ham oilaning o'ziga xosligi. Bilasizmi, anaqa 3-4 yo'ana 1-2 sinfdan o'sha bu yerda tugunga sarpa yig'ishardi. Men esimda bor, xolalarim, xolam uylariga borsam, ularda qizlar 3-ta 4-ta xolami qizlari bor edi. Ular tugunligini ochib bizga sarpani ko'rsatishardi. Biz kichkina qiz biz. Uni o'shanga qiziqib o'tirardik. Ayniqsa o'sha ichidan atlas ko'ynagiga men rosa havosim kelardi. Chunki men o'zim ham shu atlas kiyganman. Hozirgi paytda o'zimi kelinlarimga ham mana shu sarpoda atlas material 4-ta 5-ta sidra qo'yganman. Adras chiqib ketdi keyin. Yana boshqa yangilik bo'lib, boshqa turdagi atlaslar chiqib ketdi. Ushlan sarpaga qo'yganman. Boy nima deydi? Koshona qilib tikildi-ku mana kelinlar kelin salomga olvarsam kelinlarimni mana mehmonga chaqirishganda o'sha katta mana paketga savoladi 3-ta 4-ta atlasi borgandan keyin bitta 2-ta ko'rinish qilib shu atlasi almashtirib chiqishadi. Endi bu ham milliy qadriyat. Mana hozir o'zim Olmazor tumanida Shodiyona mahallasida ishlayman. Hozirgi paytda men faolman chunki men o'zim mahallada 20 yil ishladim. Mahalla raisi bo'lib ham ishladim 5 yil. Xotin-qizlar komissiyasi raisi bo'ldim. Keyin yana xotin-qizlar raisi o'rinbosari bo'ldik, rais o'rinbosari. Men hozirgi paytda xotin-qizlar faoli lavozimiga yoshlarimiz ko'proq etildi. Mana yosh qizlarimiz ham yaxshi ishlashyapti. Men doimo shu mahallada o'zimni shu mahalladagi qo'ni-qo'shlarim, shu mahallada yashaydigan xotin-qizlar bilan, kelinlar bilan doimo munosabatdaman. Chunki ularni boy ajrim yoqasiga kelib qolgan yosh oila bo'ladimi? Keyin bir qo'ni-qo'shnichilikda bo'lib turadigan har xil yomon munosabatlar bo'ladimi? Hammasini biz ijobiy hal qilishga harakat qilamiz. Albatta. Ijobiy. Mana oqli ayolda, marhamat. Oqli ayol sifatida ham Olmazor tuman oqli ayollar kengashida yetakchiman. Bu yerda ham bizga katta mas'uliyat yuklatilgan. Mana biz bir hafta davomida Zarifa opam bilan, keyin Guljahon bilan birgalikda mahallalarda yurdik. Targ'ibot ishlarini o'tkazdi o'zi. Shu qizlarning kiyinish madaniyati, keyin oila, mana men endi bu ko'krak nishonni olganimdan keyin buni qanaqa qilib oldim. Shu to'g'risida o'sha yerda ayollar yig'ilishib, suhbatlar o'tkazdik, davra suhbatlari bo'ldi. Xo'p, nimaga asoslanib aynan sizni oilangiz tanlandi? Qiziqdi. Mahallada qancha oila bor? Ibratli farzandlarni vatanga to'g'ri, ibratli farzandlar ko'p oilalarda bor. O'zini qanday bir yana alohida jihatlari bo'lgan. Kriteriyalari bo'yicha menga qiziqchi Shahloxon, mayli uni oldilar ko'krak nishonini. Menga juda ham qiziq bo'yotgani uni zalvori og'irdi. Mas'uliyati. Shu mas'uliyati bordi. Shu mahalla sizni shunaqa oila deb butun Toshkent shahridan bo'lsa kerak bu. Bizani tumandan, ya'ni Olmazor tumanidan bo'lsangiz kerak. Uni zalvori, o'ziga yarasha hali mas'uliyati, faxri eshigingizga shunaqa deb yozib qo'yilgan. Qanaqa ashushing, qanaqa yuragingizda bir o'zgarishlar, kelinlaringizda, ular menimcha oyog'ini uchida.
ovozini chiqarmagan holatda nimaga deganda ibratli degandek kelgan. O'g'il bolalar ham shu ibratni hammaga ko'rsata oladigan bu oila deb faqat sizniki, xo'jayiningizniki emasdi. O'sha oilangizdagi 10 ta nabiranki birinchidan nechta kelin bilan turasiz bitta xonadonda yoki hamma nabiralar barizdami? Ularni maktabdagi o'qishlari, kelinlarni bir-biri bilan bo'ladigan munosabatlari, bular hammasi juda katta mas'uliyatda shunga qilishdimi, shunga e'tibor berishyaptimi degan bir savolda. E'tibor berishyapti. Mana endi oila, oila bu muqaddas. Qadim zamonlardan bu qat. Endi kelinlaringiz. Kelinlarim bilan men bilasizmi? Hammasi siz bilanmi? Qizlar bilan qanaqa munosabatda bo'lsa, qizni onasi. Men ham xuddi qizimdek ko'rganman. Chunki kelin bo'lib tushdim, men o'tqizib qo'yib yaxshi gaplashaman. Masalan, hamma sharoitni tushuntiraman. Uyimizdagi shu erki o'sha siz buni aytganlaridek, hamma ananalarni hammasini tushuntiraman. Nima deydi? Boya qizimizni kelgandan keyin mana buni aytganlaridek hayotga tayyor bo'lmasligi ham mumkin. Uni biz agar shu qizimizga yaxshi gapirib, shuni joy-joyiga qo'yib, o'rgatsak, o'sha qiz o'rganib ketadi. Lekin boy shunaqa anaqa nima deydi qaynanalar ham bor qo'pol gapiradigan jirkib tashlaydigan bitta ish qilmasa shuni ko'nglini ortadigan men ko'ngilni ortkim kelmaydi kim bo'lishdan qat'iy nazar men shu kelinim ertaga mendan ko'ngilni orib ularni tushunib turibman mana birga yashab billa uchala kelin men hozir ikkita kelinim chiqib ketgan bitta kelinim birga xudo xolasi to'rtinchi kelinimni ham tushirib olaman. Oilaviy mavzu baribir qiziqdi, juda bir qiziq. Endi oilada nima? Oilada qanoat qilish kerak. Sabr kerak, shukronalik kerak. Mana shuni so'radim-da, nima? Qaysi bir jihatlariga asoslanib berilgan? Hozir reklama vaqtiga kelib qolibmiz yana. Reklama vaqtidan so'ng qizg'in suhbatimizda davom etamiz, bizdan uzoqlashmang. Reklama vaqti tugadi va biz jonli efirga qaytdik muhtaram teletomoshabinlar. Hamkorimiz Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuyimiz oiladagi milliy qadriyatlarimiz haqida. Bilmadim, bugungi mavzu, bugungi suhbat juda ham maroqli o'tyapti. Buni reklama vaqtida ham his qilyapmiz, efir vaqtida ham his qilyapmiz. Demak, bizni o'zimizga, o'zligimizga xos bo'lgan milliy qadriyatlarimiz har birimiz uchun ham g'urur, ham faxr, ham qandaydir bir yoqimli hissiyotni taqdim etadigan holat ekan. Uni bilardik. Bugungi efir orqali yana bir bor isbotini ko'ryapmiz. Olmazor tumanidan kelgan muhtaram mehmonlarimiz, go'zal ayollarimiz, marhamat fikrlaringiz bo'lsa, bemalol bildirishingiz mumkin. Chunki biz ataylab bugungi ko'rsatuvga faqatgina ayollar jamoasini yig'ishga harakat qildik. Hamkor tashkilotimiz bilan ko'p aytiladi har bitta efirda deyarli umuman oiladagi har bitta holatga, oiladagi muhitga, har qanday jarayonga avvalo ayol mas'ul. Ayol oqila bo'lsa, ayol tadbirli bo'lsa, ayol milliy qadriyatlarimizga asoslangan tarbiya usullarini qo'llasa farzandlarga, demak, u oila o'z-o'zidan ibratli oila hisoblanadi deb. Marhamat, kimda qanday fikr bor, taklif bo'lishi mumkin? O'zlaringiz olib borayotgan faoliyat yuzasidan qandaydir bir holatlar bo'lsa aytishingiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum hamma yig'ilganlarga. Mana bugun asosan milliy qadriyatlarimiz haqida suhbat, milliy qadriyatlarimizdan nuqtamizga eng qaratiladigan e'tiborimiz milliy liboslarimiz bo'lib turibdi. Kiyinish madaniyati. Kiyinish madaniyati xotin-qizlarimiz jamiyatda yurish-turishlari, kiyinish odoblari yashirishimiz kerak emas. Hozirgi xotin-qizlarimiz, asosan yosh qizlarimiz, ayollarimizda biroz bu milliylikdan chekinish bor. Yo'q emas, ba'zi holatlarda. Endi davlatimiz, mas'ul tashkilotlarimiz tomonidan o'sha milliyligimizni targ'ib qilish uchun yetarlicha harakatlar ham amalga oshirilib turibdi. Mana oxirgi oylarda Olmazor tumanida bu borada juda katta ishlar qilindi. Faxr bilan, iftixor bilan aytishimiz mumkin. O'sha milliy festivallarimiz, targ'ibot ishlarimiz, davra suhbatlarimiz, bular hammasi asosan o'sha milliy qadriyatlarimizga va milliy liboslarimizni tiklanishiga e'tibor qaratish
harakatida bo'lib turibdi. Endi bitta narsani aytishimiz kerak bo'ladi. Hozirgi qizlarimiz mana oddiy hayotda oladigan bo'lsak, mana o'zim ham qiz farzand o'stirganman. Qizlari psixologiyasi shunaqa narsa borki, demak, bir chiroyli libos kimdadir yarashgan libosni ko'rsa, shu libos o'zini ignida ko'rishga harakat qiladi. Va o'sha narsani olishga, kiyishga albatta taqlid kuchli. Endi bizda hozir atrofimizda, demak, internetda yoshlarimiz asosan internetda o'tiradi. Bu narsani yashirish kerak yo'q. Endi o'tda ko'proq o'sha g'arb kiyimlari yoki o'sha arab libosidagi kiyimlari juda ko'p reklama qilinayotgan hisob qilsak, ular bevosita ko'r-ko'rona ergashib ketmoqda. Ya'ni uni faqatki chiroyli turishi yoki erinida yarashib turishi ularni o'ziga tortib turibdi-da. Hozirgi suhbatlardan o'ylab qoldim. Demak, biz faqatgina televizionda emas, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham albatta bu kiyimlarni reklamasini kuchaytirishimiz kerak. Har qanaqa, masalan, oddiy mahsulotni reklamasi qanchalik kuchli bo'lsa, insonlar shuni sotib olishga layoqati oshib boradi-da. Demak, kiyimlarni ham shu borada reklamasini qanchalik chiroyli qilsak, o'sha milliy liboslarni hozir Zarifa opa aytayaptilar, o'sha liboslarni ish uslubida yoki o'sha tantanalar uslubida yoki kundalik uslubida qandaydir bir reklamasini kuchaytirishimiz kerak bo'ladi va o'ylaymanki, bu qizlarimizda ijobiy tomonga o'zgarish, ya'ni o'sha qanaqadir birov ignida chiroyli ko'ringish milliy liboslarimizga ularni qiziqishi ortishiga sabab bo'ladi. Men hozir eslab qoldim, Iroqqa do'ppi deganingizda bir necha yil oldin teleboshlovchi bo'lardilar, Lola Zunnunova. Ikkita sochlarini o'rib, Iroqqa do'ppi kiyib chiqardilar. Men o'sha davrda juda ko'p kuzatganman. O'sha o'qishlarda, metrolarda, transportlarda qizlarimiz xuddi shu kiyimni kiyib yurishardi. Ya'ni shu qizga shu yarashgandiki, qizlar shuni kiyishga havas bilan kiyishardi. Ya'ni bu narsani targ'ibotini kuchaytirsak, albatta bu narsani qaytarishni iloji, imkoni bor, yo'q emas. Faqatgina unga ozroq mehnat, targ'ibot. Avvalo oila mas'ul va keyin targ'ibot va tashqibot, targ'ibot tashviqot ishlari qanchalik jadal bo'lsa, qanchalik ko'p bo'lsa, albatta yoshlar ergashadi. Chunki yoshlar taqlidga kuchli bo'ladi-da, taqlid qilishga kuchli bo'ladi. Shunaqa, albatta tashuvchilar shunaqa liboslarda chiqsa, sira havas qilishadi. Mana kiydim-ku. Mana shu narsani, mana shu narsani ko'paytirishimiz kerak va yoshlarimiz hozir aytganimdek internet, Telegram, Instagram o'shalardan qanaqadir aylantirishni ko'proq qilishimiz kerakmi, qandaydir, demak, buni bir choralarini ko'rsak, yana ham bunga qiziqish ortadi. Chunki bizni opalar aytgandek, har kim ular ham mana shunday milliy chiroyli liboslarda o'sha bloglarini yurg'izishsa, bizning qizlarimiz, chunki biz ko'p ko'ramiz Instagram sahifalarida ertalabdan o'zlarini hayotini reklama qilishdan boshlashadi. Yuzimni bunday yudim, sochimni bunday qildim, mana kalta ko'ylakni kiydim. Agar biz ularga haqiqatan ham bizga o'sha o'zimizni milliy qadriyat larimiz yanada qaytib kelishini va biz ko'r-ko'rona o'sha g'arbga ketib qolmasligimiz uchun ularga ham shu narsani iltimos qilish kerakmi? Ular ham o'sha men bugun mana shunday libos kiydim, sochimni bunday turmakladim desa, bizani qizlarimiz xohlaysizmi, xohlamaysizmi taqlidga ketib qolishadi. Ularni ham kuchi to'g'ri aytasiz, juda kuchli. Globallashuv zamonida turibmiz, deyapmiz, integratsiya deymiz. Buni tan olishimiz kerak. Yoshlarimizga shunaqa ham bir mayinlik bilan dars o'tishimiz kerakki, men yana tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha mutaxassisman-da. Birinchi soham tekstil institut, ikkinchi soham psixologiya, ikkita oliy ma'lumotliman. Mana shu borasida dars o'tayotganimizda men mamnuniyat bilan aytaman, vaqt kelganda 20 yil oldin respublikamizda ta'lim va mutaxassislikka bag'ishlangan xalqaro ko'rgazma bo'ladi, visovka, ya'ni ko'rgazma bo'ladi. Mana shunda biz Solih opamning boshchiliklarida barcha opa-singillar, barcha xodimlarimiz shunaqa ham bir milliy zamonaviy uniforma yaratdik. Ya'ni biz kostyum yubka, ya'ni shunaqa protokolni kostyumga qildikda, ichimizdagi kamzulini shunga munosib qilib atlasdan yaratdik. Atlas nimchamiz chiqib turibdi-da, ustimizda oddiy bir sodda kostyum turibdi va biz shifonli atlasdan nima qildik? Atlas nusxali sharfli qildik. Butun chet eldan kelgan ayollar bizani oldimizda. Eng quvonarli joyi shundan iboratki, o'zimizni o'qib bitirayotgan, tikuvchilik yo'nalishini o'qib bitirayotgan qizlarimiz, ularning opasi styuardessa ekan. Opalariga tikib bergan ekan. Butun styuardessalar zakazini o'z qizimiz olgan. Bank xodimlarining zakazini o'z qizimiz olgan. 20 yil oldi biz opa-singillar
milliy va zamonaviy именно mana shu atlas adraslar bir ornamentlarini chiqarib turadigan uniformalarni yaratdik. Shu qizlarni biznesini boshlanishiga sababchi bo'ldik. Hozir ham O'zbekiston havo yo'llaridan mana shuni asosini biz yaratdik, ifodangiz. Xizmatidan foydalanadigan bo'lsak, o'sha samolyotlarga chiqadigan bo'lsak, chindan ham u yerda xizmat ko'rsatib yuradigan qizlarni sharfi albatta adras va atlas matodan va kiyimini cho'ntagidan ham targ'ibotida mana masalan o'sha samolyotga chiqqan boshqa davlatlardan kelayotgan o'sha passajir deymiz, o'sha yo'lovchilarimiz ham ko'radi-yu o'sha O'zbekistonga kelayotganligini his qiladi-da va o'sha o'zbek o'zimizni o'sha milliy qadriyatimizni o'sha orqali ham kichikkina o'sha aytilayotgan o'sha kichkinagina bir lenta bo'ladimi, kichkina sharf bo'ladimi, kichik galstukcha bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, albatta o'sha ko'p korxonalar, davlat korxonalarida mana shunday kichkina ko'rinishlarda joriy qilish kerakligini juda e'tibor berdim. Hattoki oddiy kafelarda ham milliy liboslarda o'sha nimchalar ham milliy liboslarda harakat yaxshi ketyapti. Muhtaram prezidentimizni yana bir narsa bor bizda. Hali juda chiroyli bir narsani luqma tashab qo'ydilar. Bizni asbob, chinni asboblarimizda ham. Ha. Uydagi kiyim-kechagimizda ham. Mana masalan aytaylik, o'sha qora paxta gulli choyni piyola necha zamondan beri bu o'zbek deb turadi-da. Hali yaqinda bir film bo'ldi, rus filmi ekan, rus kinematograflari ishlagan film ekan. Ana o'sha joyda qora choyni piyolada choy ichib o'tirishgan ekan. Millati bizga mansub bo'lmagan insonlar. Mani 5-6 yoshli navaram, buvi, qarang, bizani choyni piyolada ekan. Xursandligini ko'rsangiz-da, uni de, mayitaman deb, o'zinikida, uni ko'rgan odam da, bu o'zbekniki deydi. Va biz juda ko'p o'sha Rossiyada, Moskvada o'qiganimizda, boshqa qiga borganimizda, bizani sovg'alarimiz mana shu piyola choyni bo'lardi-da. Har bir rus xonadonida ham o'zbek kelib ketganligidan dalolat berguvchi sovg'a sifatida. Mana hozirgi kunda chet eldan kelishadi-da. Ular bizani o'sha sopoldan ishlangan idishlarimizni ko'rganlarida boshqa hech narsa kerak emas ularga-da. Issiq turganda qo'lingizni kuydiradi. Bittasi o'sha narsani gapirib beradiki, hayron qolasiz-da. Mana bu narsalardan ham milliyligimizdan faxrlanishimiz kerak. Muhtaram prezidentimizni saylovda bizga men ham komissiyada qatnashganman. Hammamizda bir xilda ayollar nimcha kiydik. Sharf tashadik shifondan. Shunda kelishadi-yu baribir Amerikadan, chet davlatlar. Bizaga ikkita fasol kelishdi. Amerikadan, Fransiyadan. Bizani o'sha kiyib o'tirgan adrasimizga, o'sha nimchamizga xovoslik kelib ketdi. Birga rasmlarga tushdik. Shunaqa bitta ayolning xovosiga shunda yechdim-da, kiygizib qo'ydim, sharf deb. Shunaqa xursand bo'lib ketyaptilar. Endi Xudo xolasa mana yana saylov oldida bizga. Xudo xolasa yana bir xilda o'sha nimchada yoki bir ko'ynakda o'tirmoqchi bizlar. Saylovda adras materiallarimiz juda ham bir chiroyli. Mana bundan oddiy qilib chiroyli materiallardan oddiy fason tikishlarni biz singdirishimiz kerak. Shu borada mana Safi Larenning so'zlari esimga tushadi, shuni aytib o'taman. Safi Laren nima deydilar? Elegantness bu oddiylikda deydilar. Oddiy qiling. Ana o'shanda siz juda ham viqorli ko'rinasiz, juda ham chiroyli ko'rinasiz deb qizlarga, yoshlarga juda ham yuragidachi mehr uyg'otsa, siz aytganingizdek, albatta milliy materiallarimizni massa qilib kiyishadi. Faqat ularga har doim aytamizki, asal qizimni zamonaviy qilib tiktiring mayli. Imini hozir yetdik-ku globallashuv zamonida deb. Etbeting mayli atlasdan ornamentli qo'ying. Qomatingizdagi chiroyli joylaringiz ko'rinmaydigan darajada mayli shim kiying, hammamiz ham kiyamiz, lekin juda ham sag'algina uzunroq kofta bilan kiying. Mana shu narsalarni biz singdirsak, hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, yoshligi milliy iftixorimiz, milliy matolarimizni, milliy materiallarimizni tushuntirsak, bu ayol tanasiga juda ham bir qanaqadir meditsina tomonidan juda ham bir foydali materiallar, to'g'rimi? Ipekdan nima deydi, nafas oladigan materiallardan, tabiiy matodan tayyorlangan. Shularni yoshlarimizga singdirib, tushuntirib bersak, albatta ular bizlardan ham salohiyatli, bizlardan ham aqlli yoshlarimiz hozir. Chorsi bozori to'la atlas. Bor bemalol.
خرید قلب بیم آلال خاخلگن نسخه همزن آلال خاخلگن بر چرایلی خالتی کیش میکن بزنه مطالرمزدن شناقا قلعی چرایلی لکس سوپر لکس خالتی تکیلگن اوزمزده هم شنا جاری ایسه و نرخلار حقیقتن هم همیان باب بولسه کیاد قزلارمز چونکی بازارده خوزر بر بر قلعی فوتبول جنسیله بر بولا قلیراق کرند ده یاشلار بزگن موشانه یم ارنامینت لاره چخت کردم اولار نیم شا قلی قلب خاقت تاوشا یخش نفس آلدگن خالت تا بولسا و نرخ لاره خمیان با بولسا منم چه هیچ قیس اوزبی قزه یکی یگیت خطاینکی یکی چتیلنکی خوددن کنو دایت کنده اوزمز کلی را قزغالانه دایت کنده خارسخان چتیلنکی بوسا دیگنده اوشا نرسانه باز اوزمزن ملی لباس لام اول اوزمزو چون نه فقط چتیلی لرگه نه فقط اش اولارن بازارگه اوزمزن بازارمون زده هم خامیان باب و کلای خالات لرده جاری تلزا منم چه هیچ کیم یوق دماست البته دازار بله بو بوی چه شما دلیل دیزاین لرگه تابش رغلا بیرلگه منش نکه کات تبر ادرس ملی کیم لر ملی ادرس اطلس مطا لرده منش نکه یعنی بر زمان ویلشکن شو کیم لرده یاش لر باب کت لر باب یغول لشکن ملی قدریت لر و زمان ویل اشلب چکارش بوی چه اشلب آل باره بو نرسله یولگه قویلی اپده خر برمز کوری اپز البته Bu yarışlar katta. وش اونن بسادیگون، اوزمز ملی مطالرمزدن. البته، وش نرخ جهت دنم. شنگه طوری که لدیگون بس، البته او همه دیگون شنگه احتیاجم. چندن هم وش کیم لرنی یک کسی بردیگون تدبر کارلر برنابا. چندن هم 100% پخته بلن اشلنگه مطادن، خوا اتخزدیگون کیگنیزده وش یاقملی بولگن کیم لرگه کیچکینه کیچکینه بولسه ده ادرس اتلاس نسخه لردن بر کنده در بلگی لر خویسه خازر تصور قلیب من ده مس لرگه پریاب سل بار بنا قلی یوق ایماس یه نیم کوپایتر لب ترلی خل کورنه شکل بیرلسه خامیان با بوسه کوپایتر اف ات کن سفرم ایتیش گرفت خطاینه کیم بلند خازر من ما اوزم کردم یکن ده ادش مثلا نوروز باغ ده شونده ملی قدریت لرگه تدبر بولده آلی تالم محساس دم بزا قط نشدی او شایرده بر پاویلون ده اوزمزده اشلب چکارلگن اینن او شو فوتبول کلر دیمزه او شو فوتبول کلر 100% خبه لیکن نخه خمد بیتا فوتبول که 250 مین 300 مین این خطای نیکی نال است بار بار بیتا فوتبول که 50 مین لیکن صفاته دیار لبرخل اوار آگیز کیوات تا آدم شونقا یاقملی چرایلی استیزده شخودش نسه بر یودی چرایلیم تا ارنامیت لار بار لیکن همه نرخ نشتاده سیکن چپ گیتاد جده چرایلی کوینی لاوشا زمانوی ایمبلیما لار بلان شو که ساسه بوسه کره یه لیکن قمت ده بوسه زیتی ترگیش یارمرکه گیش نقا نرخ تاب چکشکن بولش ممکن لیکن بز مثلا تابسه بولاده ارزان نرخ تگیلاری هم همیان بابی هم بار بار بو نرسله اول مثلا اطلس ادرس لارمزه حاضر حقیقت اول اب اب کوره چونکه تیز کر بوسه یوسیز رنگ اوچپ کترده لیکن خازر او اوش اشلیت کن هنرمند لرمز هم شونه قدر از دو اوزن او سده اشلیت که چونکه خازر رکابت برداشت لیک دیکنمز اوش بازارگه مهنت بازارگه اوزن محصولاتن ماسلشترش چون اوش شتپیل لرنی هم اوش اطلس نسخه ده چکر لیه یا که خازر ایتلیگ اوش کردی شمیتی اولر یوزه رنگنه اوچ رنگ اوچ میده خم یازده هم کیشک کلای جودا غجم باب کت میده استا استا اوش بازارگی کرب کلی اپده لیکن بگین کنده اوش بازار نو تولدرش مثلا است یعنی اوش خطای مثلا بس چیتن کرب کلی دیگم بر محصولات لرگی هیچ کنه که بر دمه فکرمز یک لیکن
biz o'zimizning mahsulotlarimiz baribir milliyligimiz belgisini beradiganda. Albatta, hech qaysi libos dunyoning libosi bizni milliy liboslarimiz o'rnini bosa olmaydi. Faqatgina o'sha deylik hamyonbob va qulay bo'lsa bas. Va hozir yaxshi bitta taklif aytdilar, reklamadan so'ng o'zlari aytsinlar, menga ma'qul bo'ldi, men ham o'ylab qoldim, balki shu ishni yo'lga qo'ysa juda ham bir maqsadga muvofiq bo'lar edi deb reklamadan so'ng o'zlari aytadilar. Hozir bizda qisqacha reklama vaqti, uzoqlashmang. Vaqt tugadi va biz jonli efirga qaytdik muhtaram teletomoshabinlar. Hamkorimiz Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi bugun biz milliy qadriyatlarimiz haqida ochig'ini aytaman, maroq bilan maza qilib suhbatlashyapmiz va studiyamizga kelgan Olmazor tumanidagi vakillar ham o'zlarini fikrlarini bildirishmoqchi ekan. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Yuqoridagi hamma fikrlaringizga qo'shilgan holda xuddi sizlarning fikrlaringiz davomi. Siz aytayotgan har bitta narsani avvalambor faqat milliy kiyimlarimizga ketyapti. Hozirga aytayotgan har bitta narsamiz oiladan boshlanadi. Oilada birinchi o'rinda mana hozir aytayotganlar xotin-qizlarning o'rni eng juda ham kattasi. O'shancha aytishadi. Uy er qiladigan ham, qaro er qiladigan ham, endi oilani oila qiladigan ham ayollar deyishadi. Shuni borasida baribir bizidan tashqari bog'chalarimizda hozir aytayotgandek har bitta kiyimiga oldin bir paytlar bizning paytimizda eslasangiz bog'chaga o'zi alohida xalatlar bo'lardi, naqala bo'lardi, o'shalarni kiyilardi. Bog'chalardan boshlasak siz aytayotgandek alohida o'zilar bog'chaga kiyadigan xalatlari, maktablarimizda ham siz aytayotgandek qizlarga koftichka yo bo'lmasa sharflar, bu sizlar aytayotgandek buni taqqandan keyin ular g'ururlanib o'shanaqasi bilan o'zini milliyligi har doim esida bo'ladi bularni. Hozir mana aytib o'tdilar o'zimizni anaqalarimiz ham rang barang kamalak ranglar hammamizni sog'lig'imizga ham, ko'zlarimizga, har bitta anaqasiga foydasi bo'ladi. Shuni borasida hozir endi ta'lim tarbiyada ketgandan keyin ibratli kelin opamiz anaqalarni eshitganimizda faqat qizlar emas. Shuni bitta fikr bildirsam, yigitlarimizga ham shunaqa maktablar bo'lsa. Bizi ko'p mana mahalladamizda chiqishadi. Qaynanalar maktabini hozir Umid opam psixologimiz shunaqa zo'r anaqalar boryaptilar. Ularni eshitish kerak. Hozirgi qaynanalarni ularni o'ziga dars berish kerak. U hammaga deya olmayman. Shunaqa hammaga deya olmayman, lekin ba'zi bir qaynanalarimiz o'sha kelinni ta'lim tarbiyasi borasida, anaqasi borasida ko'p kamchiliklar bo'lyapti. Ular xuddi bizga anaqa qilib bergandek, tayyor bu qiz, buni anaqa qilamiz deb o'ylashadi-da, lekin u kelin ko'chat bekorga yetishmaydi. U ko'chat 5 yilgacha meva olguncha bir joydan bir joyga ko'chatni ekib, uni gurkiratib hosilga kirguncha unga ozgina mehr berish kerak. Oldingi qadimgilar yetishmagan bir qish ko'rsin, bir yoz ko'rsin. Hamma narsamiz bir-birimizga bog'liq. Albatta. Qaynanalarimiz ham, kelinlarimiz ham, kuyovlarimiz ham. Bularda aytib o'tmoqchiman, qaynanalik kursi mavjud bizda va yana yigitlarni oilaga tayyorlash kursida shaxsan o'zim mana kuni kecha yigitlarni. Bu ko'pincha anaqa guruhpa bilan bo'lmaydi, ko'proq yigitlar endi g'urur baland u yigitlarni. Shuning uchun individual shug'ullaning Barnoppa e'lon qilmayman deydi. Yaqin kunda aytaman, ismlarini aytmayman. Germaniyalik yigit Toshkentda qizga o'ylandi, Toshkentda o'ylanadigan qizini menda kelinlikka tayyorlash kursida o'qitib, yana to'yda ham, to'ydan keyin ham o'zi ham menda onlayn o'qidi. Mana shunaqa niyati chiroyli yoshlarimiz juda ko'p. Shahloxon, reklama sifatida emas, o'quv markazlari juda ham ko'p. Oilaga tayyorlovchi Mashriq Mashali o'quv markazi bor. Ayni ana shu joyda haqiqatdan ham yigitlarni oilaga tayyorlov kursi Sultonlar maktabi deb ataladi. Yana qaynonalarni o'sha maktabi mavjud. Mana shu joyga kelganda men juda ko'p ahamiyat berdim-da, o'sha yerda mazgina psixologiya, oila psixologiyasidan dars beraman. Qaynonalarni o'zi haqiqatdan ham hali tarbiyaga muhtoj ekanligini, kelinni tarbiya qilish uchun ham tarbiya ko'rish kerakligini yana bir marta isbot qilishadi-da. Shu kelishgan paytida hali unda kelishadi, aketayotgan paytida rahmat deb ketishadi shu o'quv markaziga. Va shu bilan bir qatorda hali yigitlarga nafaqat oilaga tayyorlashda hali etiladigan narsalardan tashqari oddiy ro'zg'or ishlariga ham hali elektr chirog'ini to'g'rilash,
atvorka bilan ishlash, birorta bir suv krani ishlamay qolsa o'shanga o'rgatish, mana shulardan ham to'polonlar chiqib ketadi deya oilada qadriyatda. Erkak kishi hamma narsani qila bilishi, 40 hunar oz degan bizda mahal gap bor-da, 70 hunar oz deb etiladi. Mana shu oddiy kranni jumragini buray olmaslik ham oilalarda kelishmovchiliklarga sabab bo'lishi mumkin. Qizlar aytadi, "Mani uyimda bunaqa emas edi, bu yerda bunaqa ekan" degan bir gaplar. Shuning uchun ham shunaqa bir holatda bizning davlatimizda shu oilani mustahkam bo'lishi uchun, shu oilani chiroyli bo'lishi uchun, shu oilalarda ajrimlarni kamaytirish uchun shunaqangi bir o'quv markazlari, o'quv dargohlari ochilganki hayron qolasiz deb bu yerda albatta har bir narsa oilani mustahkam. Hozirgi o'tayotgan mana shu milliylik, milliy liboslarni, milliy qadriyatlarimizni nimaga aytyapmiz? Oilalarni mustahkam bo'lishi uchun, oilalarni barqaror bo'lishi uchun biz nima qilsak yana ham hammasini chiroyli saqlay olamiz degan bir maqsad yotibdi-da shu ko'rsatuvni asosiy maqsadi shunda. Milliy qadriyatlar ustun bo'lgan oilada urush janjallar deyarli bo'lmaydi. Vatanni hurmat qilish, chunki u yerda qilish degan bir gap bo'lgan joyda bu narsa yo'q. Asosini ham o'sha o'zaro hurmat, o'zaro mehr oqibat tashkil qiladi. Chunki mehr so'zini tarjimasini topish qiyin bo'lgan ekan. Men shunday bir nimakandim, aynan tarjimasi, ya'ni boshqa millatlarda mana shuni o'zbekni haligi xarakterlaridan yoki o'sha fazilatlaridan bittasi o'sha mehrlilik, o'sha oilamizdagi bu ham bizni juda ham buyuk qadriyatlarimizdan bittasi hisoblanadi va o'sha mehr oqibatni saqlab qolishlik. Bu ham bitta qadriyat. Albatta. Mehribon bo'ling, bag'ri keng bo'ling, kechirimli bo'ling. Imkon bering ozgina sizga. Haliboy aytdilar-yu, nihol 5 yilda meva beradi deb. Biz qaynonalar ham o'zimizni ham biz ham nima qilishimiz kerak? Haqiqat hozir aytayotganingizdek, o'sha yigitlarni oilaviy hayotga tayyorlash masalasi bugungi kunda juda ham dolzarb masalaga aylanyapti, chunki oilada erkaklarni o'rnini erkaklarimizning o'rni juda ham yuqori deb bilamiz, lekin ko'p oilalarimizda shu salgina pasayib qolayotgan holatlar bor-da. Hozir aytayotganingizdek, shu oddiy uy ro'zg'or ishlarini bilmasligi ham oiladagi o'sha erkaklarimizga bo'lgan haligi hurmat yoki munosabatlar salgina pasayishiga asos bo'lib qolyapti-da. Faqatgina biz qizdan, kelindan talab qilamiz, tayyor emas. Ovqat qilishni bilmaydi, pazanda emas va hokazo. Yigitchi, yigit ham tayyor bo'lish kerak. Ham onasini, ham ayolini ko'nglini qarashga, unga ham e'tibor berishga, uydagi ro'zg'orga e'tibor berishga, og'ir yumushlarni masalan, oldingi erkaklar, ayollar suv tashimasdi. Erkaklar qilardi bu narsani. Bizda esa hozir ayollar esa hammasi qizga tashlanyapti. Qiz qilish kerak, sarpani ham qiz olib kelish kerak, uy yumushlarini ham o'zi qilish kerak. Endi sekin-sekin qaytyapti. Yo'q, hozir unaqa emas. Oldin bo'lgan, lekin hozir unaqa emas. Shuning uchun sizning oilangizda iloji boricha qizni kelin tomonini xalqimizda mana masalan mebel olinyapti, pardasi tutilyapti. Men xudo xolasi o'zimiz qilganmiz. Bu bo'yicha qilishimiz kerak. Mebelni olib qo'yamiz, spalni mebelni olamiz. Iloji bo'lsa stul ham, gilam ham solinadi. Yoshlar o'zlariga o'sha narsani xarid qilsa yaxshi bo'ladi. Yigit kishi shuni qilyapti. Marhamat opa. Men bir kitobda o'qigandim. Bir millatni yengish uchun albatta unga lashkar tortib borib, urush qilish shart emas. Ularni ayollarini, milliy qadriyatini, ya'ni tarbiyasini buzsak, demak, biz u millatni egallagan bo'lamiz, deb yozilgan edi. Shunga aytmoqchi bo'lgan so'zim, masalan, hozir shu narsaga qovlayotgan edik, lekin bu narsani oldi olinmadi deb o'ylayman. Ayollarni degan so'z yo'q edi u yerda. O'sha qizlarni tarbiyasini bizsek, demak, o'sha millatni bizgan bo'lamiz deganlarda. Ayollar shunga urg'u berilgan maqsad bo'lamiz deb o'qigandim. Endi hozir qadriyat nima deb o'ylayman? Qadriyat bu bizni oiladagi tarbiyamiz. O'sha oiladagi dodalarimiz, buvilarimiz bizga bergan tarbiya. Ya'ni kim kattalarni ko'ziga qaramagin, yerga qarab turgin, gapirganda gap qaytarmagin. O'sha qaynana bo'ladimi, qaynatami, ermi yoki bo'lmasam katta o'zingdan katta bo'ladimi? Mayli,
bitta bir yosh katta bo'lsa ham yoki qanaqadir lavozimga ega bo'lsa ham shu odamni so'zini tinglab turgin. Bu ham qadriyat. Bu ham tarbiya. Demak, men o'ylayman, hamma qadriyatlarimiz, kiyinish madaniyati, yurish madaniyati, so'zlashish madaniyati, hammasi qadriyatlarimiz oiladan boshlanadi, tarbiyadan boshlanadi. Demak, biz oilada o'sha tarbiyani navaralarimizga befarq bo'lmasdan, farzandlarimizga yaxshi bera olsak, millatimiz yaxshi bo'ladi kelajakda. Va mahallada yana bitta gapim, mahallada befarq bo'lmagan qo'shnilarimiz befarq bo'lmasa, hozir biz shu narsani yo'lga qo'yamiz mahallada. Oqil ayollarimiz bor, targ'ibotni kuchaytirib, sen nima qilyapsan, befarq bo'lmagan holda ketayotgan qizga bemalol tanbih bera olib, shu ish yo'lga qo'ydik. Oqil ayollarimiz, targ'ibot guruhi a'zolarimiz, undan tashqari buvijonlar maktabi a'zolarimiz bor. Hammasi har bitta biz ko'p qavatli uylarda yashaymiz. Har bitta ko'p qavatli uyda shunaqa a'zolarimiz bor. Ular o'sha o'tayotgan qizlarni qarab turib, tarbiyasiga befarq bo'lmagan holda o'shalarga aytishadi. Sen bu yoqqa kelgan, kitob o'qigan, kutubxonamiz bor mahallada joylashgan. Kitobxonligiga jalb qilamiz. Undan tashqari hunarmandlar markazi joylashgan bizning mahallada. Har xil hunarlar o'rgatiladi. U yoqligi jalb qilib, vaqtini bekor o'tkazmasdan tarbiyasiga befarq bo'lmasa, mahalla ham, oila ham shunda millatimiz kelajagi yaxshi bo'ladi, deb o'ylayman. Albatta. Oqil ayol bo'yicha haqiqatan mana bu yil 2 yilligi nishonlandi. Oqil ayollar harakatini biz respublikamizda 150 mingdan ziyod oqil ayollarimiz harakati a'zolari bor. Ularga aynan mana shu lolapam de, mana Barnopa de, mana shunaqangi ibratli oilalar, bir ma'rifatli ayollar yig'ilganda, mana shunday yoshroq bizi mahalla xotin-qizlar faollarimiz yonida yelkadosh bo'lib, hozir opam aytganlaridek, haligi yigit, haligi qaynonalarimiz ham, bilasiz, yoshroq qiz borib tanbih berib yo bir narsa aql o'rgatsa, aql o'rgatma deyshadi. Lekin mana shunday ma'rifatli, ibratli oila vakillari, oqil ayollarimiz borib, shu ularni to'g'ri yo'lga boshlansa, xonadonlariga kirib, o'sha dugonajon yo bir qo'shni yo boshqa deb murojaat qilib, shu oiladagi tinchlikni ta'minlashga, shu oilalarga ma'rifatni olib kirishga, shu oilalarga milliy qadriyatlarni olib kirishga juda katta yordam berishyapti. Haqiqatda bu targ'ibotlar bo'lyapti. Osha ko'proq e'tibor berilishi kerak haqiqatda. Yigitlarimizni tarbiyasiga ham bu ta'lim muassasalarida ham yigitlar klubini tashkil qilish masalalari hozir yo'lga qo'yilgan va albatta yigitmi, qizmi har biri bizi milliy qadriyatlar asosida tarbiya topsa, men o'ylayman, bular biz vatanimiz, bir vatanimizga sadoqatli insonlar bo'lib, biz yurtimizni butun dunyoga bir chiroyli qilib, bir taratishga, mana bir dunyo arenalarida o'z bir shon shuhrat qozonib, bizi yurtimizni butun bir dunyoga bir nima deydi, dong'ini ketkizishga hissa qo'shishadi. Men o'ylayman, milliy qadriyatlar asosida tarbiya topgan shu farzandlarimizdan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Milliy qadriyatlar yaxshilikka chorlaydi. Badiiy kinoyimiz esimga tushdi. Suyinchi, u yerda ham onamiz, onaxon shu yonidagi ikkita lashkari bilan Anzirat buva qaysi oilada nimadir muammo bo'lsa, borib bizda shu narsalarni yana qayta ko'tarish kerak. Oldin o'sha uyalardi, mahallani bir faol buvisi bo'lsa, uyalardi, to'g'rimi? Uni oldida biron bir yomon ish qilishini yoki boshqa qilishini, hattoki kelin qidirganda ham nima deydi? Bundan bu yog'iga meni maktabimda o'qiydi. Mana shunday buvijonlar, onalar, ayollar ko'proq bo'lsa va haqiqatan befarq bo'lmasdan oilalarga kirib olsa, chunki ko'p oilalarga kirib borish muammo. Albatta, mana shu muammo shunda. Kirib borish muammo. Kimsan san deb eshigini quplab qo'yadiganlar bor. Albatta, shu hozir aytganingiz bejizga mana shu oqil ayollar harakati tashkil etilmaganki, prezidentimiz o'zlari tashabbus qilib va o'zlari juda ham bir mehr bilan bu jamoatchilik tuzilmasiga mana shu o'zlari ko'rsatma berganlarki, o'sha jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratish degan va bugungi kunda mana shu oqil ayollarimiz haqiqiy ma'nodagi oila va xotin-qizlar qo'mitasi tizimini ma'rifiy kuchiga aylanganda, mana hozir aytib o'tildi, bu davrada yosh mahalladagi xotin-qizlar faollarimiz faoliyat olib boryapti. Ularni yonida mana shu boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan o'sha aytayotgan Anzirat buvilarimizdek mahallani vijdoniga aylangan oqil ayollarimiz
birgalikda harakat olib borishyapti. Marhamat. Qisqa sifatida aytadigan bo'lsak, to'g'ri adreslarimiz, atlaslarimiz juda go'zal. Bu bizni milliyligimizni ko'rsatadi. Qachonki dili ham, o'yi ham, oiladan olgan tarbiyasi ham bizni millatimizga mos bo'lsa, bizni millatimizga xos bo'lsa, demak, oiladan olingan tarbiya shu kiyilgan adras, atlas ko'ylaklarni milliyligimizni yanada kengaytirishga yordam beradi. Agarda u tarbiyat ko'rmagan bo'lsa, xoh unga adras kiygizing, xoh atlas kiygizing, u hech qachon bizni qadriyatimizni yuksakka ko'taradigan inson bo'lmaydi. Albatta, hamma narsa bir-biri bilan uzviy bog'langan. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar, ishtirok, taklif va tavsiya uchun barcha-barchangizga rahmat aytamiz va bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali qo'llab-quvvatlab turgan muhtaram teletomoshabinlarga ham ko'p e'tirof etgansiz, ko'p yozgansiz. Bugungi suhbatdan ma'naviy ozuqa oldik. Yana ham o'zimizga bo'lgan ishonchimiz ortdi, oilamizga bo'lgan mehrimiz kengaydi degan fikrlar bor. Demak, bugungi efirimizni yutug'i mana shu. Bugungi suhbatimizni natijasi mana shu. Bizni maqsadimiz esa biz olib chiqayotgan mavzular, biz ko'tarayotgan mavzular albatta o'zini samarasini berishi, oilalar uchun manfaatli bo'lishi. Va yana bitta narsani ta'kidlab o'tgan bo'lardik, milliyligimiz, milliy qadriyatlarimiz, milliy urf-odatlarimiz, milliy liboslarimiz chindan ham bizni faxrimiz, iftixorimiz, g'ururimiz, o'zligimizni namoyon qilib turuvchi asosiy belgilarimiz. Aynan mana shunday holatlar har bitta oilada, har bitta ayolda, qizda bo'lishini tilagan holatda keyingi efirlarga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling deymiz.